بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد'den 9-nji babda okuyup ýetgendik. Allah'tan başkaga atap suýuş, qurbanlyk kılıçlıydı, şirkligi. Yani Allah'tan başkaga canlyk suýuş, kan çykaryş, şirkligi. Hop, şundan hadiste toxtadik. Ali radıyallahu anhu'dan kelgen hadis. قال علي رضي الله عنه ايتادلار حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم باربع كلمات رسول الله صلى الله عليه وسلم менге 4 kelimani aytib berdilar. Birincisi la'anallah man zabaha li ghayrillah. Allohdan boshqaga suyganni Alloh la'natlasin deganlar. La'anallah. Bu duo ma'nosida tushunsagan bo'ladi, xabar ma'nosida tushunsagan bo'ladi. Duo ma'nosida siz qanaqa tarjima qilasiz? Alloh la'nat lasin. Allohdan boshqaga suyganni nima? Alloh la'natlasin. Duoibat bo'ladi bu. Xabar ma'nosi uchun sek nima bo'ladi? Alloh la'nat lagan. Alloh la'natlagan o'zidan boshqaga suygan. Ikki xil ma'nosi uchun segan bo'ladi. Endi Allohdan boshqaga suyish bor, Allohdan boshqani nomi bilan suyish bor. Ikki narsa bor bu yerda. Ikkalasi ham kirib ketadi bu ichiga. Ya'ni Allohdan boshqaga suyish degani nima degani? O'shanga atab suyish. Masalan, gohida bitta odam hozirgi kunda masalan bismillah deb suyadi-da. Lekin kimga atab suyadi? Perga atab, avliyoga atab, bir maqbarasiga atab, bir narsaga atab suyadi. Mana bu hozir Alloh nomi bilan, lekin kimga suyish? Allohdan boshqaga suyish deyiladi. Bizda ikki narsa topish kerak demak. Alloh nomi bilan va yana kimga suyish kerak? Allohga suyish kerak. La'analloh man la'ana validay. Ota onasini la'natlaganini ham Alloh la'natlasin. Yoki la'natlagan. Endi buni ham boshqa hadisda tafsir qilingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar so'raydi: "Kayfa yal'anu rajul validayhi ya Rasululloh?" deydi. Qanday qilib kishi o'zining ota-onasini la'natlaydi? Endi biz buni haqiqiy suratdan ko'rib turibmiz hozirgi zamonda. Oldingi zamonda lekin unaqa johillar, mushriklar ham u darajada bo'lmaganda, hozircha ochchasiga masalan otasini urib, so'kib, onasini urib, so'kib la'natlaydiganlar bor-ku ochchasiga ham. Lekin oldingi zamonda odamlar mushrik bo'lsa ham baribir ota-ona deganda ehtiromi bo'lgan. Shuning uchun sahobalar ajablanib so'ragan: "Qanday qilib kishi o'zining ota-onasini la'natlaydi?" Rasululloh aytganlarki: "Yasubbu abar rajul fa yasubbu aba." Bir kishining otasini so'kadi borib, u ham keyin uning otasini so'kadi deganlar. Ana shu demak, bir birovni otasini borib la'natlasangiz, u ham sizni otangizni la'natlaydimi? Natijada o'zingizni otangizni la'natlagan bo'lib qolasiz. Mana bu ham shunga kiradi. Buni biz usul fiqhda saddi zariya dedik-ku. Eslaringizda bormi? Saddi zariya nima degani? Bir yomonlikka olib keladigan vositani oldini olish degani. Buni dalili Qur'ondan ham keldi-ku Alloh taolo oyatda: "Fala tasubbul ladzi yad'una min dunillah fayasubbullohu adwan bighayri ilm" degan. Allohdan boshqani so'k qilayotganlarni so'ksanglar, ular Alloh so'kib qo'yadi. Yoki la'analloh man awa muhdisan. Bid'atchiga boshpana berganini Alloh la'natlasin. Endi bid'atchini o'zi nima bo'lar ekan endi? Bitta odam bid'atchiga boshpana beryapti. Ya'ni bid'atchini himoya qilgan, bid'atchiga joy bergan, ta'minlagan, boshqa qilgan, bu bid'atni rivojlantirayotibdi. Shunchaki bid'atiga joy berish emas deb aytdim hozir o'zi. U bid'atni rivojlantirayapti, unga boshpana berib joy berib qo'yibdi. Bu nima qilyapti? Tagidan bid'atni rivojlantirib tarqatyapti. Bu odam shunga sherik bo'ladi. Endi hozir qarang, mana bid'atiga tarqatganga boshpana berganini la'natlagan bo'lsa, hozir odamlar shunday bir nimaki, bir odamlarda bir hozir o'tish davrida shunaqa narsa paydo bo'lgan. Bitta odamga masalan bir narsa harom desangiz, dalil nima deydi? Qur'onda sunnatdan dalil bo'lsa aytasiz. Qur'onda sunnatdan dalil bo'lmasa, buni masalan hali usul fiqhda o'tilgan istihson deysizmi, istihob deysizmi, maslahatul mursala deysizmi, sadda zariya deysizmi, shunaqa tomondan qiyos deysizmi, dalildan kelsangiz, yo'q menga dalil keltirib turaveradi. Hali yo'q menga dalil keltirib turaveradi-da. Hani hali bir kishiga sartarosh xona ochyapti ekan. Do'koni bor. Sartaroshga ijaraga bersam bo'lami? Yo'q. Sartaroshlik qilish, ijaraga berish qo'ying. Sartaroshlik qilish harom desek, hozirgi zamonda. Nima dalil bor sartarosh? Qani Qur'onda oyat bormi sartaroshlik qilish haromligiga? Hadisda dalil bormi sartaroshlik qilish haromligiga debdi? Yo'q. Sartaroshlik qilish harom degan gap yo'q. Lekin sartarosh bo'lgan odam hozir nima ish qiladi? Har ikkita odamdan birini soqolini oladi. To'g'rimi? Xo'p, endi shu qarang mana, bid'atchiga boshpana berganni Rasululloh la'natlayapti. Bu posiqni soqolini qirib qo'ygan nima bo'ladi endi? Endi bu vala ta'avonu alal ismi deganga tushadimi? Gunohda yordamchi bo'lmanglar degan.
Yoki unga mana do'konni ijaraga berishchi. Hozir odamlar mana to'yxona ochib, ijaraga berib qo'yapti do'konini. Yoki do'konni bozorga ijaraga berib qo'ygan, qaramaydi, aroq sotyaptimi, nasha sotyaptimi, nima sotsa sotyapti. Ha menga nima deydi? Bunaqa gap ketmaydi. Mana ana shu bid'atchiga boshpana berish bu la'natlangan. La'analloh man g'ayyara manal arz. Yer alomatlarini o'zgartirganni ham Alloh la'natlagan. Yerda alomatlarni o'zgartirish degani yerda hududini o'zgartirish degani, chegarasini. Masalan, bizning yerimiz bor 10 sotix. O'shani bir odam kelyapti, ko'chadan ozgina qo'shib olyapti. Bizga belgilab berilgan, mana shu chiziqdan bu yog'i seniki deb. Bu odam nima qiladi? Chiziqni sal naridan tortib qo'yadi. Yerda alomatini o'zgartiradi. Ko'chani o'ziga qo'shib oladi, qo'shninikidan ozroq o'ziga qo'shib oladi. Ana shunday qilgan odamni Alloh la'natlasin deyilgan. Boshqa hadisda man iqtasaba ardan qoida shibrin tuviqahu yawmal qiyama min sab'i aradin deyilgan. Kim bir qarich yerdi tortib olsa birovdan bir qarich qiyomatda shu yerni 7 qavati bilan bo'yniga osiladi deyilgan. Bog'lanadi. Shu yer 7 qavatiga qo'shilib. Yerda hukmi og'ir shuning uchun ham. Birovda chunki hech kimniki bo'lmagan taqdirda ham bu masalihul amma musulmonlarniki bo'ladi. Masalan, yo'l. Hech kimniki maskud bo'lmaysiz, lekin kimniki u? Butun musulmonlarniki, hammaniki u. Ham hozirgi aytgan qiyomat, davlatlar davlatlar agar nohaqdan tortib oladigan bo'lsa albatta kiradi nohaqdan. Nafaqat davlat yoki odamlar o'zlari ham ko'chadan yerda uyga qo'shib oladigan bo'lsa, shunga tushadi albatta. Rawahu Muslim. Ha, demak hadis Imom Muslimda keldi mana. Bizni bobimizga tegishli joyda mana mavzuni chetdan qochirmaslik kerak. Gap ko'paygan sari mavzu chetdan nazardan qochib qoladi. Bizning mavzuimiz nima aslida hozir bu hadisdan faqat manzaba hali g'ayrillah La'analloh man zabaha li ghayrillah degan joy. Alloh la'natlagan Allohdan boshqaga suygan insonni. Endi roviy tanishtiryapti. Ali ibn Abi Talib endi bu kishi tanish, mashhur. Huval imam Abu al-Hasan al-Hashimi ibn ammi an-nabiy sallallohu alayhi vasallam va zawj ibnatihi Fatimatu az-Zahra. Fatimatu az-Zahra radhiyallohu anha kana min asbaqi as-sabiqin al-awwalin. Ali radhiyallohu anhu aytayapti. Eng sobiq avvalgi musulmonlardan. Ahl Badr, Bay'at Rizvon ga qatnashgan va ahadul ashara al mashhud lahum bil janna ashara muboshsharani biri ya'ni va xulayfa roshidinlar 4-chisi u kishining manoqiblari mashhur radhiyallohu anhu u kishini ibn muljim degan xorijiy ramazonda 40-yil hijriy 40-yil o'ldirgan xavorijda ibn muljim degan odam u kishini o'ldirgan ya'ni ali radhiyallohu anhu qol abu saadat Aslul la'n at-tort wal ib'ad min Alloh. Hadis sharhlayapti endi. Xo'p, la'nat nima degani aslida desa, Allohdan yiroqlab uni haydash, Alloh taolaning rahmatidan quvish. Shaytonni ham shuning uchun la'in deyiladi-da Alloh taolaning rahmatidan quvilgan ya'ni. Qawluhu man zabaha li ghayrillah. Shayx Islom Taymiyyah rahimahulloh aytganlar. Oyatda ham bor-da mana, va ma uhilla li ghayrillah bi Allohdan boshqaga atab so'yilgan narsalar. Buni ham Alloh harom qildi-yu. Uhilla degani aslida ihlol hiloldan olingan. Hilol, hilol nima degani? Yangi oy. Xo'p. Yangi chiqqan oyda nimaga hilol deyiladi? Odamlar yangi chiqqan oyni ko'rib qichqirgan oldingi zamon. Yangi oy chiqsa osmonga qarab qichqirib, baqirib duo qilishgan. Shuning uchun yangi chiqqan oyda hilol. Aslida ahalla arab tilida qichqirish degani. Keyinchalik bu ma'no boshqa narsalarga ham ishlatilgan. Masalan, hayvon so'yishda ham Allohu akbar, bismillah deb baqirib so'ygan. Yoki boshqa narsa nomini aytib ham nima qilib baqirib so'ygan. Qisqasi ana shu so'yishga ham shuning uchun ham ihlol deyiladi. Nima degan qisqasi? Baqirib so'yish deganida, ya'ni hozir mana bu yerda ham Allohning nomiga nomidan atab boshqa nomga atab o'shanga atab so'yilgan narsalar deb tarjima qilinyapti. Aslida o'shani nomini aytib qichqirilgan narsalar degan ya'ni. Xo'p, demak, uni zohirdan chiqyaptiki, Allohdan boshqaga so'yilgan narsalar ana shu, masalan, haza zabiha li kaza deydi. Falon narsaga qurbonlik qildim deydi. Masalan, falon otaga nazr qildim, falon perga nazr qildim, faloncha boboga nazr qildim deb yuradi-yu. Va in kana haza huval maqsud fasawa lafaza bihi aw lam yalfaz. Agar shu maqsad qilingan bo'lsa farqi yo'q endi shuni lafzida aytadimi aytmaydimi. Ya'ni masalan siz aytayaptiki, siz niyatingizda bir birov inson maxluqqa aytib so'yish bo'lsa, tilingizda endi uni aytdingiz, aytmadingiz farqi yo'q, bismillah deb so'ysangiz ham tamom bu. Shularga tushib qoladi inson.
Agar tilida aytmagan bo'lsa ham, chunki niyat o'sha narsaga atab so'yish bo'lyapti. Masalan, bizda odamlar aytdi-ku, yangi bir mashina olsa, mashinani ustiga olib kelib qurbonlik qiladi, bismillah deb. Alloh nomidan so'yapman deydi. Alloh nomidan so'ysang, nimaga mashinani ustida? Muammo shunda, demak, mana bu da'vat bo'ladiki, qasdi u Alloh nomi bilan degan bilan qasdi u boshqaga ketyapti. تحريم هذا أظهر من تحريم ما ذبح للحم وقال فيه بسم المسيح. Demek bunu haramligi shunday zohirki oddiy bir go'sht uchun so'yib, lekin Masihda ismi bilan deb so'ygandan da harom bo'di deyapti. Masalan, bir odam so'yapti, shunchaki go'sht yeyish uchun so'yapti. Shunchaki go'sht, birovga atab so'ygani yo'q, yeyish uchun so'yapti. Lekin Masih ismi bilan deb so'ydi, harommi? Harom. Aytayaptiki, bundan ham haromi bismillah deb Allohdan boshqaga so'ygan deyapti. Bu hech narsa emas. Masih ismi bilan deb turib, lekin go'shtga so'ygani haromligi aniq. Lekin bundan ham haromi bismillah deb turib, Allohdan boshqaga atab so'ygani. Mana bu ham bundan ham harom deyapti. Kama annama zabahnahu mutaqarribina bihi ila Alloh kana azka va a'zam mimma zabahnahu lil-lahmi va qulna alayhi bismillah. Xuddi shuningdek, Alloh uchun deb so'ysak, qurbat, mana qurbonlik deb so'ysak, bu pokiza buyukroq bo'ladimi oddiy go'shtga bismillah deb so'yganimizdan? Bir qo'yda olib kelib bir go'sht yeyish uchun so'yapmiz, bismillah deb so'yapmiz. Halol. Lekin endi qurbonlik deb so'ysak shuni, yanada katta savobmi? Yana katta savob bismillah deb so'ysak. Mana shu, demak, qarang, bismillah deyilgan so'yishlar o'rtasida ham farq bo'lar ekanmi? Kimdir qurbonlik uchun bismillah deb so'ysa katta ajr, go'sht uchun bismillah deb so'ysa o'ziga. Ajri yo'q, o'ziga yeydi. Xuddi shuningdek deyapti. Bismillah deb so'ygan bilan endi Allohdan boshqaga atab so'ysa bu yuqoridagi la'nat bo'ladi unga, shirk bo'ladi ya'ni. فإذا حرم ما قيل فيه باسم المسيح والزهرة فلا أن يحرم ما قيل فيه لأجل المسيح أو الزهرة أو قصد به ذلك أو لا أجر كي مسيح ده اسمه بلان زهرة يلدزون اسمه بلان ده سوي يعني حرام بوزه يعني زهرة يلدزو مادام شو يعني خسر مشت بودت خلش كأنه أول إجزام ولا ده bu endi Masih uchun yoki o'sha Zuhro yulduzi uchun deb so'ysa yoki shuni qasd qilsa batariq halo harom bo'ladi deyapti. Shunchaki aytsa harom bo'lsa, uni qasd qilsa batariq halo harom bo'ladi deyapti. Chunki Allohdan boshqaga ibodat qilish eng katta kufr bo'ladi Allohdan boshqadan yordam so'rashdan ko'ra. Ya'ni bismillah deb so'yish nima degani? Allohdan boshqa Allohning nomi bilan yordam so'rab so'yish deganida bismillah nima degani? Isti'ana billah degani. Bismillah nima degani? Isti'ana billah degani. Hop, endi aytayaptiki, bismillah deb yoki Allohdan boshqa bismil masih deb Allohdan boshqani nomidan isti'ona qilishlik kufr o'zi. Lekin undan ham katta kufr o'shandan boshqaga atab so'yish o'zi deyapdi. Isti'onadan da katta kufr undan da boshqani qasd qilish deyapdi. Fa'ala hada shunga ko'ra, demak, bir odam Allohdan boshqaga qurbonlik qilsa harom. Agarchi bismillah desa ham. Ko'p bu ummatdagi munofiqlar shunaqa qiladi, deyapdi. Sufini tagiga, perda tagiga haligi qo'yib suv yoladi-yu, oyog'ining tagiga. Lekin bismillah deb so'yadi, to'g'ri. Baribir bu harom. Bular yulduzlarga qurbonlik qilib qurbonlik qiladiganlar ham bor, yaqinlashadiganlar, buhur, o'zlarini bir tutatqilari. Qisqasi o'sha Allohdan boshqa so'yadigan narsalar. Ikkana havlay murtaddin la tubahu zabihatun bihal. Agar shunaqa insonlar shu ish bilan murtad bo'lsa, so'ygani halol bo'lmaydi. Ya'ni bir odam Allohdan boshqaga atab so'yib yuribdi, bir qassob. O'shani boshqa hayvonlar ham halol bo'lmaydi, chunki bu odam Allohdan boshqaga so'yib yuribdi. Qachon shuni endi tavba qilganini bilsangiz halol bo'ladi. Qultu min zalik azab lil jin. Jinlarga atab so'yish ham. Bizda haligi temirni piri, nonni piri, tuzni piri deganda o'sha jinlar nazarda tutishadi. Pir deganda nima nazarda tutishadi o'sha? Jinlarni nazarda tutishadi. O'sha ham ana shirk bo'ladi. La'analloh man la'ana validayhi deyapti. Ya'ni otasini, onasini va qancha yuqori bo'lsa ham, bobosini, momosini yuqorisi qancha ketaveradi. Ota-ona deganda arab tilida faqat tug'gan ota-onasi emas. Qancha yuqoriga ketsa ham ota-ona deyilaveradi ya'ni. Va fi sahih anna Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qala minal kaba'iri shatmur rajul validayhi deganlar. Eng katta kaboirlardan biri kishi o'zini ota-onasini so'kishi. Yuqorida aytdik-ku bu hadis. Odam aytgan, ya Rasululloh, qanday qilib odam ota-onasini so'kadi desa aytganlarki, ha. Birovni otasini so'kadi, uni otasini so'kadi. Birovni onasini so'ksa, uni ham onasini so'kadi. Ana shu
otasi bilan onasini so'kishdi deganlar. La'analloh man ava muhdisan deyam. Muhdis ava bu bi fathil hamzati mamduda ay dammahu ilayhi degani bag'riga olgan bidatchini. Va hamahu himoya qilgan uni. Unga tamkin berganda bidatni rivojlantirishga imkoniyat bergan. Va amma muhdis faqala Abu Sa'adat muhdis kim desa bu yur va bikasri dal va fathiha. Muhdis va muhdas ikkalasi ham bor. Muhdis va muhdas bor. Fa'il va maf'ul sig'asida ya'ni. Kasra bo'lsa ma'nosi nima? Ya'ni jinoyatchiga yordam bergan. Masalan bir jinoyatchini siz himoya qildingiz. Bir o'g'ri qochib yuribdi, uni ushlash kerak, izlab yuribmiz. Siz uni berkitdingiz masalan. O'g'rini uyingizga boshpana berib yoki bir qotilni uyingizga boshpana berib berkitdingiz. Ana shunda siz ava muhdisan bo'lib qoladi. Ya'ni nima? Bidatchiga yoki shu posiqqa, jinoyatchiga yordam bergan. Unga himoya bergan, dushmandan unga himoya bergan deb. Ajarohu min xosmi. U bilan o'sha qasos o'rtasini to'sgan masalan. Bu qachon arga muhdis desak-da, ammo fatha bilan aytsak, muhdas desak, shu bid'at ishini o'zi nazarda tutiladi. Ya'ni bir bid'atga rivoj bergan odam deganida. Bid'at tarqatyapti masalan. Bir bid'at e'tiqodi tarqatyapti, bid'at aqidani tarqatyapti, o'shanaqa inson. Mana shu muhdas degani. O'sha inson mana shunaqangi la'natlangan. Demak, ivo boshpana berishdi ma'nosi bunda o'shanga rozi bo'lib nusrat berish deyiladi. Agar shu bid'atga rozi bo'lsa, foiliga iqror bo'lsa, unga inkor qilmasa, shunga boshpana bergan bo'ladi deyapti. Qol ibn al-Qayyim rahimahulloh ta'ala bu kabira uning martabalari har xil bo'ladi. Bi ixtilofi marotibil hadas fi nafsihi shu bid'atni o'zini nafsidagi martabasiga qarab kabiralik o'zgarib boraveradi deyapti. Masalan, qanchalik bid'at kattarsa, u bid'atni rivojlantirish, unga boshpana berish, unga ko'mak berish ham shunchalik katta gunoh bo'laveradi deyapti. Bid'at qanchalik katta bid'at bo'lsa, qancha kichkina bid'at bo'lsa, unga yordam bergan insonning gunohi ham shunchalik kichkina gunoh bo'ladi. Har qachon bid'at o'z nafsida kattarsa, kabira ham tarqatishlik yoki boshqa gunohi ham shuncha kattaradi. Endi bu shayton shundayki, hamma sohada odamlarni o'z holiga qo'ymaydi. Hozirki odamlarda mana shu hadisni olib, masalan, palonchaning darsini eshitma, unday qilma, bunday qilma degan gaplar yuradi-yu. Xo'p, bid'at deydi. Aslida bir inson bid'at gapni gapirsa, bid'at gapiga raddiya qilinadi. Bid'at gapini eshitma deyiladi, bid'at gapiga raddiya qilinadi. Endi mutlaqo o'sha Qur'onni yoki hadisni eshitma deyilmaydi. Bu insofsizlik bo'ladi. Ikkinchidan, shunday deydigan odamlarni aldanganligini topasizki, bu hozir bid'at unga boshpana berishlik haqida gapirilayotgan bo'lsa, endi shirkka, kufrga boshpana berish, o'shani himoya qilish, tarafini olish bundan og'irmi? Shayton mana shuni shundan foydalanadi. Sen bid'atni gapiryapsan, bid'atni rad qilyapsan deb haliga gapiraveradi, ko'pirib-ko'pirib, qarasangiz mana bu yerda undan katta shirkni himoya qilib yurgan bo'ladi. Endi bir pul bu odam bid'atni rad qilgani. Ko'pincha mana madhali toifasidagilar mana shundan aldanadi. Ishi fikri odamlarni mubtadiyga chiqarish ularni. Fulanın mubtadi, fulanın dol, fulanın mudid. Kofir mi deseyiz indonmay qoladi. Shu sen bid'atchi deyotgan odaming kofir mi deseyiz javob bera olmaydi. Chunki kufrdan ular olovdan qochgandek qochadi kufr degan lafzdan. Xo'p, endi aytsangizki, xo'p, demak kofir emas, demak musulmonmi? Ha, shu joyda to'xta. Sen mana bu qanotini ostiga kirib olib ish qilayotgan odamingchi? Musulmonlarga zulm qilayotgan, qamayotgan, ushlayotgan, o'ldirayotgan, suyayotgan, molni yeyotgan odaming kim bu? Kofir mi deseyiz? Uni aslida kofirligini tamomlaydi, lekin kofir u. Tepasida turgan odam. Yoki eng kamida o'sha ham o'zining tili bo'yicha mubtadiymi? O'sha ham mubtadi. Uni ham gapira olmaydi baribir. Ana shundan bilasizki, shayton buni shu loylab tashagan. Ya'ni bu sen zo'r ish qilyapsan, bid'atni raddiya qilyapsan, bid'atni gapiryapsan deydi, lekin o'sha o'zi tagida ish qilayotgan mubtadiyni gapirmaydi. O'zi aslida mubtadiyning tagiga kirib olgan. Qanday qilib zalolatning tagida haqiqat ko'karadi? Qana qilib haqiqat zalolat tagida ko'karadi. Oldin sen o'zing ustingda turgan zalolatni olib tasha, keyin sen boshqaga bir raddiya bildirishga haqli bo'lasan. O'zi hali bu zalolatning tagida bosilib yotib, qana qilib boshqaga palonchi mubtada, palonchi zol, palonchi mo'zil deb chiqadi. Xo'p. Demak, mana shu muhdas degan lafzga ko'ra shu chiqadi. Ya'ni mana ava muhdasan degani.
bidatiga rozi bo'lib, iqror bo'lib shunga boshpana beradi. Qol ibn Qayyim rahimahulloh taala, hadhihi al-kabira takhtalifu maratibuha bi ihtilofi maratibi al-hadas fi nafsihi. Muqdik, kullama kana al-hadas fi nafsihi akbar kana al-kabiratu a'zam degan. La'nallohu man ghayyara manara al-ard dedi. Manara al-ard bi fathi al-mim deyapti. Ya'ni alamat hududiha degan. Yerda hudud alomatlarini o'zgartirsa. Ba'zi ulamolar mana shuni qiyoslaydi, hozirgi zamondagi mana bu yo'lni alomatlarini o'zgartirib qo'yishdi ham. Masalan, yo'ldagi hali zinaklar bo'ladi-yu. Palon metrdan keyin masalan matob bor deydi. Palon metrdan keyin jarlik bor deydi. Palon metrdan keyin yo'l buriladi, palon metrdan keyin yo'l pasayadi. Endi odam o'shanga qarab amal qiladi gohida. Endi siz shuni o'zgartirib qo'ydingiz. Masalan, mana yerga qarab kelsang jar bor deganda siz bu yoqqa qaratib qo'ydingiz. Bu odam jar yo'q ekan deb bu yoqqa qarab uxlab ketib borib jariga yiqildi. Sizga la'nat bo'ladi. Nega siz yerdagi alomatni o'zgartirib qo'ydingiz-da, odamlar shunga ishonib yurgandi. Yerdagi chiziqni siz o'zgartirib qo'ydingiz. Xo'p, alamat hududiha degan. Va hayyati tud'u li tamyizi haqqi shuraka, bu yerda hududlari degani sheriklarning haqqini ajratish uchun qo'yiladigan hududlar, ya'ni ular bir yerni bo'lib olganda, hovlini bo'lib olganda shunaqa qo'yiladi. Qolif nihoya ay ma'limuha va hududuha degan. Ya'ni uning alomatlari va hududlari. Biz odamlarda shunaqada, masalan, mana uy bo'lsa, mana shu sherdan bo'lsa uyi, hali uy qurmoqchi bo'lsa, beton quyish kerak bo'lsa, endi beton ham 1.5 metr, 1 metr joy deganlaydi-yu. Betonni bu yerda emas, bu yerdan tashlaydi-da. Ko'chadan tashlaydi. A nima qilyapsan desa, ha uy quribman deydi. Endi odamlar ham ha bo'pti-da, endi ketaveradi. Endi qarang, shu yerdan bunis 1.5 metr olsa, narigi tomonda narigisi 1.5 metr olsa, 1 metr yo'l qisqaradimi? Odamlarga zulm bo'ladi bu. Shuning uchun mana shu narsada ham e'tibor qilish kerak bo'ladi. قلت وذلك بان يرفع ما جعل علامه على تمييز حقه من حق شريكه ديابت. يعني اوزنى حقını شريكين حقından ajratıp alamat qılıb qoyilgan narsanı özgətirədi deyib. Şirikin haqqından bəzi qismini ovaradı. Bu katta bir zulm bo'ladi. Hadisə kelgan men zolama şibron. Kim bir qarış yerdə zulm bilan olsa, tuviqahu min sab'i aradin yawmal qiyama. Qiyomat günündə 7 qavat yer bilan qoşub bo'yniga uraladı deyilgan. Fama ajhal aksarul xalq deyib. Odamlar ko'p qanday ham johil. Hatto shu johilliklari, zulmlari bilan o'zlariga dunyo yu oxiratiga zarar bo'lgan narsaga tushib qolishgan mana. Bu iymon, oxiratga iymonning zaifligidan va amallarda hisobda zaifligidan. Jannat jahannamni iymoni zaifligidan. Nasallohu alayhi va sallam fi dunyo va al-oxira, Alloh alam.